Barchaga salom. Bugun sizlar bilan judayam qiziqarli va foydali kitob Speak English Like an American nomli kitobni boshlamoqchimiz. Xo'p, bu kitob judayam eng mashhur bo'lgan idiomalarni, ingliz tilidagi idiomalarni o'z ichiga olgan. Ham u darajadayam qiyin kitob emas. Ataga 25 ta dona uniti bor va rosayam qiziqarli tushuntirilgan. Buni daftarga yozib so'zlarini yodlash ham shart emas. Faqat tregini hech bo'lmaganda kuniga 6-7 marta eshitib, birgalikda shadowing qilib o'qilsa, o'zi esda shundayam qolib ketadi. Hozir men bu darsni yozishdan oldin 4 marta eshitdim va birgalikda o'qidim. Hozir judayam esimda yaxshi qoldi. Endi ertaga ikkinchi darsni boshlashdan oldin yana birinchi darsning audiosini yaxshilab eshitib olaman. Keyin ikkinchi darsga o'taman. Uchinchi darsni boshlashdan oldin bir bilan ikkini eshitaman. Xuddi shunday qilib 25 darsni 25 kunda sizlar bilan video dars qilish orqali chiqarmoqchiman. Unda boshladik. Goodbye to you and goodbye to this dead end job. Demak, bu yerda dead end job degani oxiri yo'q ish yoki biror birni oxiri yo'q ish deymiz-ku. Nima qilasan buni oxiri yo'q ish yo'q-ku deymiz-ku. Biror bir muvaffaqiyatsiz ishga nisbatan ishlatiladi. Qaranglar, dead end job emasda, dead end job. Aytish ham oson. Dead end job. Xo'p, unda boshladik. Bob's day at work. Bobning ishdagi kuni. Bob works as a manager in a furniture store. Peter, his boss, is not happy about sales. Bob's new advertising campaign hasn't helped. Peter decides to fire him. Demak, mebel do'konida ishlar ekan menejer sifatida Bob. Demak, Peter uning xo'jayini sotuv haqida unchalik ham xursand emas ekan. Bobning yangi reklama kompaniyasi bo'lsa yordam bermabdi va Peter uni ishdan bo'shatishga qaror qilibdi. Xo'p, dialoglarini o'qiyman va idiomalarini o'zbek tilida aytib ketaman. Bob, I had to break the news, but all sales were down again last month. Demak, break the news degani biror bir xabarni aytish. Demak, Bob xabarni aytishni unchalik xohlamayapman, ammo bizning sotuvimiz o'tgan oy yana tushib ketdi, deyapti. Down again, Peter? Yana tushib ketdimi, Peter? Yeah, these days everybody's shopping at our competition owns the best furniture store. But everything in there costs an arm and leg. Demak, bu yerda u yerda hamma narsa juda ham qimmat deb aytilyapti. Demak, qaranglar, cost an arm and a leg emasda, cost an arm and leg. Cost an arm and a leg. Demak, juda ham qimmat. Agar buni qayta eshitsangiz o'z-o'zingizdan talaffuzi kelar ekan. Cost an arm and leg. That's true. They do charge top dollar. Demak, top dollar qimmat narx. And their salespeople are very strange. They really give me the creeps. Demak, ularning sotuvchilari juda ham g'alati. Strange deganda jiga tushar ekan urg'u. Demak, give me the creeps degani qo'rqitmoq. Well, they must be doing something right over there. Meanwhile, we're about to go belly up. Demak, about to degani biror narsa arafasida, go belly up kasodga uchramoq. About to degani on the verge of ekanda, arafasida. Endi biror narsani qilib turmoqchi bo'lsangiz, endi qilaman deb turuvdim deb aytasiz-ku. Masalan, I'm glad you're finally home. Nihoyat uydaligingdan xursandman. I was just about to have dinner without you. Demak, sensiz endi nima tushlik qilaman deb turgan edim, deyapti. I'm sorry to hear that. I thought my new advertising campaign would save the day. Demak, save the day degani vaziyatni yumshatmoq yoki vaziyatga yechim bo'lmoq. Let's face it, your advertising campaign was a real flop. Demak, let's face it degani tan olaylik,
tan olaylik degani. Okay? Real flop muvaffaqiyatsizlikka uchramoq, muvaffaqiyatsizlik. Well, then I'll go back to the drawing board. Demak, bu yerda I'll go back to the drawing board. Noldan boshlamoq biror bir ishni. It's too late for that, you're fired. Okay, what? You're giving me the axe? Demak, giving me the axe degani ishdan bo'shatmoq bu ham. Yes, I've already found a new manager. She's as sharp as a tack. Demak, as sharp as a tack degani juda ham zukko degani. As sharp as a tack. Buni qayta eshitsangiz, o'zi miyaga joylanib qolar ekan. Can't we even talk this hour? After all, I've been working here for 10 years. Demak, talk this hour degani muhokama qilmoq. Talk this hour. After all degani axir, baribir, hamma narsaga qaramay. There is no point in arguing, Bob. I've already made up my mind. Demak, point in degani no point in bu foydasi yo'q degani. Made up my mind degani bo'lsa qaror qabul qilmoq. Oh well, at least I don't have to put up with your nonsense anymore. Goodbye to you and goodbye to this dead-end job. Demak, at least va nihoyat. Xo'p, put up with chidamoq, bardosh bermoq, dead-end job oxiri yo'q ish. Please leave before I lose my temper. Demak, lose my temper degani jahli chiqib ketmoq. Lose my temper, jahli chiqib ketmoq. Xo'p, demak, idiomalarni bir ko'rib olasiz va oxiridagi testni bajarasiz. Bo'ldi, shu bilan bir dars tugadi. Faqat sizdan eshitib, o'tirib takrorlash ekan xolos. Juda ham oson yo'l bilan yodlash mumkin ekan bu kitobni. What is the matter deyapti. Nima bo'ldi? I got canned today deyapti. Bugun men ishdan bo'shatildim deyapti. Xo'p, demak, ikkinchi darsimizni ertaga yuboraman darsini.